Ali ibn Abi Tolib so'zi. Ilm moldan yaxshiroq, chunki molni, boylikni siz qo'riysiz. Ilm bo'lsa sizni qo'riydi. Molni nafaqa ozaytirsa, ilmni sarflashligingiz bilan ko'payadi. Ilm hokim, mol mahkum. Qul bo'ladi moliga. Ilm moldan yaxshiroq, chunki molni siz qo'riysiz, ilm sizni qo'riydi. Masalan, tongga tungi zikrlarni aytib olasiz, bo'ldi. Yotardan oldin oyatul kursini aytib qo'yasiz. Hojatxonaga kirishdan oldingi duo bor, uyga kirayotgandagi duo bor, chiqqandagi duo bor. Bo'ldi, sizni qo'rib yuraveradi farishtalar. Boylikka o'ta haris bo'lib qolsa, ish bo'ldi. Demak, molni biz qo'riymiz ekan, ilm bizni qo'riydi ekan. Va molni infoq qilganingiz sari ozayaveradi, ilmni sarflagan sari ko'payaveradi. Qancha-qancha puli bor odamlar tirik bo'lib turib o'lib qoldi. Va qancha-qancha olimlar o'lib ketdi, lekin ilmlar hozirgacha qoldi. Ularda asarlari qalblarda hozirgacha bor. Imom Buxoriy, mana Molik, Termiziy hammasini o'tyapmiz-u. Harida bularga savob boraveradi, harida.